Haydar deganingga traktorchi Ergashvoy, bir turing o'rningizdan. Sizni ustingizdan shikoyat tushgan, hamma. E? Mana bu yangi kelgan kotibaning oychiga qaraganda sizni tirillatishingiz uni joniga tekkanmish. Ya, to'g'risi hamda bu tirillatishingiz butun qishloqni joniga tegdi. Endi tirillatmaslik uchun traktorimni itarib yurishim kerakmi? Bilmadim, nima qilsang ham mana bu Haydarni yerini haydab berishing kerak edi, ha? Sen haydamading. Haydamayman uni Haydar yerini. Nima haydamaysan? Pulini to'lamagan, pul to'lasa oldi keyin haydayman. Ey, o'zingni haydab yuboraman haydamasang. Hamma plan topshiradi u ham. Ya, kuz o'tib ketyapti, kuz. To'ppa to'g'ri. Yer haydasang kuz hayda. Kuz haydamasang mana shunday inson bilan 100 hayda.